Menga qara. Mana bu qo'lingdagi salfetkalarni borib odamlarga sotib kelgan. Kecha ham yaxshi sota olmagansan. Adam kasal, oyim kasal deganda borib sotib kelgan. Adam, mandan hech kim olmayapti, o'zingiz sota qoling. Men sotmayman, menga bahona qilma. Bo'lmasam ko'chada qolasan. Bor sotib kel. Salfetka oling, iltimos, adam kasal edilar. Dorilariga pul yig'yotgandim. Iltimos, akajon, ola qoling. Hozir akasi kelib ketdi. Olmayman salfetga. Bor ishingni qilgin. Iltimos, ola qoling, akajon. Ey, bor, bosh qotirmagin. Akajon, salfetka oling, iltimos. Adam kasal edilar. Dorilariga pul yo'qotgandim. Oling, akajon, iltimos sizdan. Akajon, akajon, salfetka oling. Menga bahona qilma. Bo'lmasam ko'chada qolasan.